Assalomu alaykum azizlar. Xo'p. O'zi chatimizga xush kelibsiz. Yana uzog'i bir daqiqa ichida mavzuga o'taveramiz. Ya'ni bir daqiqa qolgan foydalanuvchilarni ham kirib olishini kutgan holatda undan keyin o'tamiz. Demak, eslatib o'taman, bugungi mavzuyimiz mental arifmetikaning noyob afzalliklari deb nomladik. Shu mavzuni to'laqonli ochib berishga harakat qilamiz. Demak, audio chatni shu Iqrokit intellektni rivojlantirish markazi ustozlari olib boradi. Muhammad Husayn Rahimov ustozimiz, Alimardon Raimkulov ustozimiz va Baholi Qudrat o'zimiz ham harakat qilamiz qo'shilishga. Xo'p, kelinglar, demak, oxirgi kanaldagi post ostiga savolinglar bo'lsa, oldindan mana shu kutish jarayonida yozib qoldiramiz va uni audio chat oxirida barcha savollarni va'da beramiz, birma-bir ko'rib chiqib javob berishga. Xo'p, demak, birinchi navbatda o'sha texnik holatni tekshirib oladigan bo'lsak, hammaga ovozimiz yaxshi eshitilyaptimi? Agar eshitilayotgan bo'lsa, doimiy an'anaga muvofiq oxirgi post ostiga plus belgisini qo'yib qo'yamiz. Shu orqali biz bilib olamiz hammaga bizni ovozimiz yaxshi borayotganini. Hop, keyin iloji bo'lsa bizni aynan aytaylik, qayerdan turib kuzatyapsiz, o'shani ham yozib qoldiring, biz uchun qiziq. Misol uchun, kimdir aytaylik Buxorodan turib, kimdir Andijondan, kimdir umuman olganda O'zbekistondan tashqari Turkiyadan turib kuzatayotgan bo'lishi mumkin. Xursand bo'lardik o'sha oxirgi post ostiga yozib qoldirsanglar. Demak, boshlasak bo'ladi. Bitta narsani, demak, yana bir marta eslataman. Savollarga xudo xohlasa oxirida javob beramiz. Shu Muhammad Husayn ustozimiz, demak, onlayn ekanlar. Alimardon ustozimiz ham hozir qo'shilib qolsa kerak. Xo'p. Bo'lmasam so'zni Muhammad Husayn ustozimizga beramiz. Muhammad Husayn onlayn mi deysiz? Chunki bizni eshityapsizmi Muhammad Husayn? Bemalol boshlayveramiz. Assalomu alaykum barchaga. Demak, bugun sizlar navbatdagi o'zichatimiz mental arifmetikaning noyob jihatlari degan mavzuga qaratiladi va biz bugun ushbu o'zichatimizda mental arifmetikaning aynan mana shu jihatlariga e'tibor qaratmoqchimiz. Chunki birinchidan aytib o'tamiz, mana ayrim holatlarda ota-onalarda yoki ustozlarda savol paydo bo'ladi: mental arifmetika o'zi nima uchun foyda beradi degan ma'nodagi savollar. Mana shularga javob beramiz. Xo'p, va bugun bir juda ajoyib ma'lumotni o'qib qoldim. Bu Xitoyning o'sha miya faoliyatini o'rganuvchi miya ilmiy instituti mavjud ekan. Mana shu institutdagi olimlar tomonidan aynan mental arifmetikaning bolalar miyasi uchun yoki umuman mental arifmetikaning qanday noyob xususiyatlari o'zlarini tadqiqotlarini aytib o'tishgan. Mana shu olimlardan biri Chunji Wang ismlari, Hanzhou o'sha miya fanlar institutida psixologiya bo'limida olim ekanlar. Va mental arifmetikaning shu noyob jihatlarida mana fanlar har biri, masalan fanlar yoki qanaqadir sport turlari bo'ladigan bo'lsa, spetsifik ravishda o'quvchini, ya'ni mos ravishda o'quvchini qaysidir jihatini rivojlantiradi. Deylik, matematika masalan alohida rivojlantiruvchi xususiyatiga ega, yoki ona tili o'zini alohida rivojlantiruvchi xususiyatiga ega, yoki tarix yoki kimyo va hokazo umumta'lim darsliklari har biri o'ziga xos rivojlantiruvchi xususiyatga ega. Lekin mental arifmetika bir vaqtni o'zida o'quvchida bir qancha xususiyatlarni rivojlantiradi. Aynan mana shularni sanab o'tadigan bo'lsak, birinchi o'rinda bu o'quvchilardagi kichik barmoq motorikasini rivojlantiradi. Abakusda dastavval ishlash jarayoni
mexanik jihatdan, ya'ni abaksir toshlarini qimirlatish, tushirish, ko'tarish, qo'shish, ayirish amallari, ko'paytirish, bo'lish amallarini bajargan vaqtda o'quvchi bevosita abaksir toshlardan foydalansa, mana shu foydalanish jarayonida ikkala qo'l barmoqlari ishlab turadi. Va bu kichik barmoq motorikasi rivojlanishiga olib keladi. Va mana shu rivojlanishlar, ya'ni barmoq motorikasini ko'p ishlatilishi bevosita miyaning frontal sohalari yoki mana lob sohalaridagi nerv hujayralarini yaxshi nima qilar ekan, aloqasini rivojlantirib berar ekan. Aynan shu jihatdan demak birinchi navbatda foydali. Ikkinchi navbatda esa diqqatni ya'ni bir vaqtni o'zida ham o'sha anaqasi kichik barmoq motorikasi ham o'quvchi diqqatini barqarorlashtirishda aynan men tarif etgandan foydalanar ekan. Buni qanday qilib bilish mumkinligi to'g'risida aytilgan. Ya'ni bizda ikki xil o'sha cho't bo'ladi, ya'ni ikki xil abakus bo'ladi. Birinchisi bu obyektiv haqiqiy abakusimiz mavjud. Biz uni ishlatamiz, biz uni ko'ramiz, biz uni ranglarini farqlaymiz, biz uni toshlarni his qilamiz. Ikkinchi abakusimiz esa bu tasavvurda bo'ladigan abakus hisoblanadi. Aynan ham u abakus ham bu o'sha tasavvurdagi abakusda ishlash jarayonida miyaning faol qismlari ishlashi hisobidan o'quvchilarda diqqat barqarorligi oshadi. Bu birinchisi abakus bilan bog'liq bo'ladigan bo'lsa, ikkinchisi mentalitetga darslarini o'zida qo'shimcha mashqlarni olib borilishi o'z-o'zidan nima qiladi, diqqatni rivojlantiradi. Masalan, qanday mashqlar degan savol paydo bo'lishi mumkin. Mana polobakusda ishlagan paytda agar kim ishlagan bo'lsa, kim ishlayotgan bo'lsa juda yaxshi biladi. Ayniqsa o'quvchilarda buni birinchi o'sha ishlatayotgan paytimizda, mashqlarni ko'rayotgan paytimizda bilinib qoladi. O'quvchi abakusda qanchalik zo'r, qanchalik yaxshi ishlashdan qat'iy nazar, polobakusda endi o'tgan vaqtda qanaqadir nima deydi, rigidlik holati, ya'ni qotib qolish holati kuzatiladi. Toshlarni o'rnini almashtirib qo'yishda yoki bo'lmasam sonlarni qo'shish, ayirishda qanaqadir ana xatolik yo'l qo'yib qo'yadi. Va vaqt o'tgandan keyin mana shu narsalar nima qiladi, tuzaladi. Demak, mana polobaks o'yinlarida ham yangi o'sha ko'nikma yangi ko'nikmaga moslashish paytida demak diqqatni nima qilyapti, so'zlab bo'lyapti. Yoki mana flash kartalar bilan mashq qildirayotgan paytimizda ham xuddi shu narsa sodir bo'ladi. Dastavval o'quvchi sekin sekin abaks toshlarini sanaydigan bo'lsa, keyinchalik ko'nikmasini moslashtirib olgandan keyin to есть ko'nikmani o'zlashtirish jarayonida nima qiladi, diqqatini moslashtirib oladi. Mana shu tariqa demak mentalitetga diqqat uchun ham judayam foydali. Bundan tashqari xotira uchun juda foydali, tasavvur uchun foydali hisoblanadi. Chunki bizni o'sha mentalitetning asosi bu tasavvur hisoblanadi. Va agar aslini olib qaraydigan bo'lsak, masalan boshqa fanlarda mana ajratiladigan jihati tasavvur borasida. Deylik, o'qish kitobida qanaqadir hikoya yoki qanaqadir ertak o'qityapmizda o'quvchimizga. Uni tasavvur qilish uchun shu narsani ko'rgan bo'lishi kerak. Shu narsani his qilgan bo'lishi kerak ko'proq. Agar o'sha hikoyadagi, ertakdagi narsani, voqeani ko'rmagan, bilmagan, his qilmagan bo'lsa, shunchaki qanaqadir fantaziya qilib ko'radi. Lekin qaysidir ma'noda yo yuqori yoki past bo'ladi. Mentalitetda esa buni teskarisi. Abakusda bevosita ishlash jarayonida o'sha tasavvurdagi abakus juda yaxshi rivojlanib qolgan bo'ladi. Shuning uchun ham tasavvur qilish borasida umuman bu yerda hali nima deydi, muammoga o'quvchi duch kelmaydi va tasavvurni kengaytirib borishi mumkin. Mana nima uchun yana bitta misol tariqasida aytamiz. Mana sodda misollarni ishlash jarayonida o'quvchi oson ishlaydi. Mana murakkab amallar kelgan payt, mix formulali amallar kelgan vaqtda mana o'quvchi dastavvalga qiynalib ishlaydi. Vaqt o'tgandan keyin bu narsani nima qilib moslashtirib oladi. Ya'ni murakkab operatsiyalarni ham o'quvchi tasavvurda hisoblay oladi. Demak, bu ham men ta'rif etganning o'ziga xos yana bitta muhim tomoni hisoblanadi. Bundan tashqari ko'p vazifalilik anaqasi xususiyati mavjud. Buni qanday bilishimiz mumkin? Mana buni ayrim ustozlarimiz qo'llab ko'rishadi. Bir vaqtni o'zida ham trenajyorda misol ishlatgan holatda bir vaqtni o'zida ham qanaqadir she'r aytish bo'lishi mumkin yoki qanaqadir razminka, ya'ni turgan joyda sakrab misol ishlashi mumkin yoki bo'lmasam davlat poytaxtlarini aytib turib misol ishlashi mumkin. Mana qarang, bir vaqtni o'zida ikkita uchta vazifa bajarildi. Hatto bizning o'sha
noodatiy hisobla degan bir tanlov oldin qilundik. Shu tanlovimizda ishtirok etgan o'quvchilarimiz ham turli xil. Mana kimdir o'sha nima deydi? Polga suyangan holda atsimaniya deydi-yu, mana shunaqa qilgan holatda misol ishlayapti. Kimdir masalan tennis anaqasida raketkasida tennis ko'p to'pchasini o'ynatgan holda misol ishlayapti. Kimdir she'r aytgan holda misol ishlayapti. Kimdir qanaqadir nima deydi? O'sha davlat poytaxtlarini aytgan holatda kimdir surada o'sha Qur'ondan masalan suralarni aytgan holatda ham ishlab berganini ko'rdik. Mana buni o'zi ham men ta'rif etgan noyobligini ko'rsatuvchi jihat. Umumta'lim darsliklarini agar olib qaraydigan bo'lsak, masalan maktabda o'quvchi misol ishlab doskadagi misollarni ishlash jarayonida masalan she'r aytib berishi yoki she'r aytayotgan payt qanaqadir misol ishlashi yoki qanaqadir rasm chizish jarayonida she'r aytishi, misol ishlashi bu narsalarda o'zini cheklangan. Endi birinchidan bu xo'p, birinchidan bu o'sha mashqlarni muntazam qilib borish evaziga sodir bo'ladigan narsa bo'lsa, ikkinchidan o'sha miyaning miyadagi o'sha nervlarning faol nimasi, ya'ni faolligi hisobidan amalga oshadi. Demak, bu ham men ta'rif etgan o'ziga xos ajoyib xislat hisoblanadi. Xo'p, ovozim yaxshi e'tiboryaptimi ustozlar? Ovoz past kelyapti degan. Sal balandroq gapirsangiz yaxshi bo'ladi. Xo'p. Endi yaxshi. Xo'p, demak, mana men ta'kid etganim bir qancha xususiyatlarni aytib o'tdik. Keyin tadqiqotlarda yana shuni ko'rsatadiki, ha, menga ham ovoz eshitilmayapti. Bilmadim, lekin maksimal darajada gapiryapmiz. Balki ularda internet yaxshi emasdir. Qolganlarda yaxshi eshitilyaptimi? Qani marhamat, ovoz kimga qay darajada yetib boryapti? Agar ovozim yaxshi yetib borayotgan bo'lsa, iltimos oxirgi post izohlar qismida plus belgisini qo'yib chiqsangiz juda yaxshi bo'lardi. Yaxshi ishlashyapti. Xo'p, mana bitta plus ustoz balandroq gapiring. Xo'p, xo'p, albatta harakat qilaman. Yaxshi. Demak, mana men ta'rif etganing o'sha foydalarni ko'rib o'tyapmiz. Keyin to'g'ridan-to'g'ri men hozir bitta muammoli vaziyat bo'yicha fikrimni aytib ketishim kerak. Yaqindagina aynan mana shu yo'nalishda savol kelib tushdi. Ya'ni bir men ta'rif etgan bilan shug'ullanadigan o'quvchimizni oilalari biz ustozimizga, ya'ni iqro kitsa tamomlab ketgan ustozimizga savol berib yuborgan ekanlar. Men ta'rif etgan bilan ishlash yaxshi yordam beradi, hisob kitob qilishlarida, tez hisoblashlarida yaxshi yordam qiladi, lekin murakkab amallarni, murakkab masalalarni ishlashda men ta'rif etgan hech qanaqa foyda bermaydi. Chunki meni qizim 1-sinfda o'qiydi va o'sha matematikadan berilgan misollarni, masalalarni ishlolmadi. Men ta'rif etgan qanaqa mana foydasi bor degan bir mazmundagi savol berishgan va ustozimiz bizga murojaat qildilar. Men o'sha paytda u kishiga ham aytib o'tdim va mana hozir ham aytib o'taman. O'zi bitta narsani inobatga olishimiz kerak. Mental arifmetika bo'ladimi yoki boshqa soha, boshqa fan bo'ladimi? Hammasi o'ziga xos foydali tomon mavjud. Birinchisi. Ikkinchisi, bitta yo'nalishga, bitta fanni yoki bitta yo'nalishni tutib olib, bu hamma narsaga yordam beradi degan narsani ham aytish asli joiz emas. Lekin biz ham mana hozir o'sha suhbatimiz boshida aytyapmiz, men ta'rif etgan noyob jihatlarida biz ham ayrimlarni aytib o'tyapmiz. Lekin bolani to'laqonli ishlashi, to'laqonli bor potensialni ochib berishi, to'laqonli masalan uni rivojlanishi, o'sha murakkab amallarni bajara olishi uchun aynan men ta'rif etgani o'qitish, aynan men ta'rif etgan bilan shug'ullanishi o'zi foyda beradi deb masalan hech kim kafolatlab bera olmaydi. Lekin men ta'rif etgan aniq bilamizki, o'quvchini ko'p jihatlarini ochib bera oladi. Agar unda masalan murakkab mantiqiy amallar ustida ishlash kerak bo'lsa, murakkab mantiqiy amallar masalalar yoki qanaqadir tanqidiy masalalar ustida ishlash kerak bo'lsa, albatta kerak, ya'ni qo'shimcha. Men ta'rif etgani eng muhim tomoni bu miyani faollashtirishi. Va shuning hisobidan ham men ta'rif etgan bilan shug'ullanadigan o'quvchilar mana
farkını ders beradigan ustozlar juda yaxshi bilishadi. Shug'ullanadigan o'quvchi va shug'ullanmaydigan o'quvchi o'rtasida farq seziladi. Masalan, nimasida farq seziladi? Eng avvalo uning reaksiyasida farq seziladi. Bu bo'yicha hattoki bizda o'sha ixtiro kechasida anaqa bitta qisqagina eksperiment tajriba o'tkazilgan edi, o'sha sharlarni yorish bo'yicha, ya'ni uzoq muddat shug'ullangan, o'rta muddat shug'ullangan va yaqindagina shug'ullanish boshlagan o'quvchilar o'rtasida sharni yorishga buyruq berilgan vaqtda baribir uzoq muddat shug'ullangan o'quvchida bu reaksiya tez sodir bo'ldi. Mana shu jihatda yordam beradi. Yoki shaxsan men o'zim bolajonlarga dars berish jarayonida ko'rganman shu narsani, o'zim guvoh bo'lganman. Masalan, hali nima deydi, mana birinchi o'sha birinchi haftadagi darslarimizda kam sonli misollarni ishlaydigan o'quvchi bo'lgan vaqtda masalan 40ta, 50ta, 60ta misollarni bemalol ishlab oladigan bo'ladi masalan. Ya'ni diqqati shu darajaga yetib boryapti, irodasi shu misollarni ishlashga yetib boryapti. Aynan shu jihatdan ham men ta'rif etgan men noyob deb hisoblayman. Chunki birorta anaqada masalan fanda yoki to'garakda aynan bu narsa bunaqa natijaga erishish qiyin. Xo'p. Sen boyagi gapingizga men ham qo'shimcha qilaman, nima deysiz? Bemalol bir savol berdiz, ya'ni aytishyapti, yordam bermas ekan, ayniqsa qiynoq qiyin misollarga aytinglar. Bitta misol bilan ko'rib chiqamiz. Misol uchun biz hozir 100 metrga yugurmoqchimiz. Bizga bir oy tayyorlanish berdi. Misol uchun 2 kishi oladigan bo'lsak, birinchi kishi yugurmasdan bir oy bemalol kutdi o'sha kelishini, ya'ni charchab qolmayin, ma'lum muddat dam olib turing, o'sha bir oyda o'sha 100 metrga tezroq yuguraman, dam olaman. Ikkinchi kishi har kuni juda nagruzka tushirmasdan o'zida bosim tushirmasdan sekin sekin yugurishyapti, 10 metr, 20 metr, 30 metr qilib yugurishyapti, ya'ni formasini tiklash uchun. Mayli hay men charchasam ham, lekin o'rganib olay, chidamligimni oshirish uchun. Endi bir oy o'tdi, bir oy o'tgandan keyin startga qo'yishadi ikki kishini. Misol uchun qaysi biri yetadi deb o'ylaysiz? Shuni o'zingiz aytib ko'ringchi. Bir oy dam olib o'tirganmi yoki har kun oz o'zidan shug'ullangan odammi? Meni fikrimcha o'zimizda shug'ullangan odam bo'ladi. Ya'ni miyamiz ham qiyin funksiyaga kelib qolgan paytda tonus bo'ladi. Nimaga? Qachonki u ishlatilmagan bo'lsa yoki yangi narsani ko'rgan paytda bo'ladi. Agar boyagi odamlarni oladigan bo'lsak, misol uchun kichkintoylarimizni umuman shug'ullantirmasdan noldan shuna masalaga tashlab qo'ysangiz, u haqiqatdan shokka tushadi birinchi. Lekin bolalar ma'lum qismini ishlay olishadi u misolda. Faqat bitta yo'nalish bo'ladi. Ya'ni bolaning salohiyatiga qarab masalalar tuzilmaydi. Shu yomon tomon, ya'ni noto'g'ri fikr. Misol uchun yosh bola tug'ilganda ovqat berilmaydi-ku, qachonki uni tish chiqqandan keyin ovqat beriladi. Tish chiqmasdan ovqat berib qo'ysangiz, albatta nima bo'lishini bilasiz, bunaqa qilish kerak emas. Lekin tish chiqqandan keyin o'zi so'rar ekan, o'sha narsani bering, nima qilib yeb ko'rayapman deyishadi. Ya'ni u yerda yecha olmadimiz, masalani nusini ko'rish kerak. Murakkabli yoki oddiyligini. Kengru masalalari menga bitta juda tomondan yoqadi. U hammani darajasi bo'yicha yig'iladi. Ya'ni oddiy, o'rta va qiyin. Agar qiyinni birdan bersa, u ko'nikma hosil bo'lmagan, u hayotda ishlolmaydi. Avvaliga osondan berish kerak. Ko'nikma hosil bo'lgandan keyin sekin o'rta, undan keyin qiyinni berish deb o'ylayman. O'zim fikrim bo'yicha. Albatta fikrlar uchun rahmat kattakon va o'rinli fikrlar aytib o'tdingiz. Xo'p. Demak, mana yuqorida men ta'rif etganing o'ziga xos noyob jihatlar haqida aytib o'tdik. Xo'p, bizda yana qanaqa jihatlar qoldi hozir? Ha, mana o'sha fikrlash borasida ham fikrlashni qay darajada boyitadi, fikrlashni qay darajada oshiradi, umuman fikrlashga men ta'rif etganing foydasi bormi degan savol ham albatta berilishi tabiiy va bunaqa savol beriladi odatda. Albatta bu savolga ham javob berishimiz kerak. Men ta'rif etgan fikrlashga ta'sir qiladi. Chunki mana bu yerda mana ma'lumotlarni shunaqa o'qidikki, bemalol men ta'rif etgan shug'ullanish jarayonida miyaning frontal, parietal hamda oksipital temporal miya o'sha hududlarda joylashgan funksional miya anaqalari, nerv hujayralari juda faollashar ekan. Agar bu sohalarni olib qaraydigan bo'lsak, mana o'sha biz miyani chap yarim shari, o'ng yarim shari deb fikr bildiramiz, u aynan mana shu sohalarda ham tilga javob beradigan, ham matematika markaziga, kalkulyatsiya markaziga javob beradigan
ham o'sha kognitiv ya'ni fikrlashga javob beradigan markazlar joylashgan va bu markazlardagi nervlar qancha faollashsa o'sha o'quvchini fikrlashida shuncha o'zgarish kuzatishimiz mumkin. Biz faqatgina noto'g'ri anaqadan ketadigan tomonimiz shundan iboratki, mental arifmetika to'g'ridan to'g'ri o'sha jarayonni o'zi tushadigan ya'ni mana mental arifmetika bilan shug'ul osonda tushuntiraman, mental arifmetika bilan shug'ullandi, u deylik prezident maktablariga tushadigan masalani ishlay oladi degan hali savol tug'dirmaslik kerak. Mental arifmetika bilan shug'ullanyapti, masalan o'sha prezident maktabiga tushadigan savollarni o'rgatilsa yoki shunaqa uslubdagi masalan ishlashlar yoki mana shunaqa yo'nalishdagi mashqlar ustida ish olib borilsa o'quvchi tez qabul qila oladi shu narsani, tez tushuna oladi va tez hazm qila oladi shu narsani. Mana shu jihatdan ham juda yaxshi yordam beradi. Lekin aynan qaysidir yo'nalishni, aynan qaysidir sohani olib bu narsaga aniq yordam beradi, aniq mana bu natijani ko'rsatib bera olmadi yoki aniq natijani ko'rsatib bera oldi deyish davomida albatta shu yo'nalishlarda ishlashimiz kerak bo'ladi. Xo'p, demak mental arifmetikada biz o'sha foydali jihatlarini va o'ziga xos noyob jihatlarni aytib o'tdik. Mana yana bitta narsani aytib o'tamiz. Mental arifmetika bilan dars beradigan ustozlarimiz mana oramizda biz eshitib turishibdi va o'zlari ham dars berish jarayonida shu narsani guvoh bo'lishgan. Deylik, mental arifmetika bilan shug'ullanmaydigan o'quvchilarda nima deydi, anaqa fokusini bir nuqtaga qaratish yoki fokusini o'sha ko'proq bitta nuqtada nima qilish, hali tutib bera olishi bu ozgina sust hisoblanadi. Mental arifmetika bilan shug'ullangandan keyin aynan shunaqangi istalgan bir masalan jarayon aytishimiz mumkin, deylik misol ishlash bo'ladi, deylik she'r yodlash bo'ladi, deylik qanaqadir rasmlarni eslab qolish bo'ladi, mana shunaqangi narsalarga fokusini qaratishi va shuni uzoq muddat ushlab turishi ancha nima bo'ladi, muhimli bo'ladi. Nima uchun deganda biz ana nima deydi intensiv ravishda mana bolalar bilan ishlagan vaqtimizda yoki trenerlar bilan ishlagan vaqtimizda ham bu narsani ko'ramiz. O'tta o'sha masalan yuzlab misollarni bir vaqtni o'zida ishlash jarayonida o'quvchi birinchi misoldan masalan yuzinchi misolgacha diqqatini ya'ni jam qilib nima qiladi, o'sha bor e'tibor bilan ishlab fokusini aynan shunaqangi yo'nalishda qaratishga moslashgan. Mana bu jihat ham boshqa anaqalarda fanlarda ko'rishimiz qiyin. Ya'ni metafetikada intensiv ishlash orqali fokusini tezda qaratish va ko'proq muddat qaratib turaverishi hisoblanadi. Muhammad Semin, qo'shimcha qilib ketsam. Albatta, bemalol. Misol uchun mental arifmetikani biz har doim aytamiz 4 yoshdan 16 yoshgacha bo'lgan yosh bolalar uchun. Ya'ni o'sha payti bilasiz yosh bolalar yaxshi olishadi, yaxshi qobiliyatga ega bo'lishadi, endi o'sib kelayotgan kichkintoylar yaxshi o'zlashadi. Lekin jahon nima bo'yicha, jahon oladigan bo'lsak, jahon bo'yicha undan kattalar, hattoki qariyalar ham bundan shug'ullanishadi. Sababi tadqiqotlarga ko'ra, mana bu Alzgeymer xotira yo'qolishi adashmasam, muhimmi sen? Alzgeymer. Alzgeymer kasalligi, keyin skleroz, keyin Parkinson kasalligini maksimal darajada oldini olar ekanda. Men o'zim aytmoqchi yaxshi bilmayman. Ya'ni xotiraga bo'lgan har qanaqangi kasalliklardan oldini olar ekan. Ya'ni ularga uchramaslikni ko'proq oldini to'sar ekanda, xuddi menimoniki Alzgeymer kasalligini oldini olgandek, mental arifmetika ham xuddi shunaqa bunga yordam beradi. Ya'ni uni oldini olishadi. Shuning uchun qariyalarga ham, kattalarga ham, o'rta yoshlarga ham hammaga birdek tavsiya etiladi. Albatta. O'zi abakusda ishlash bu hamma uchun o'zi tavsiya qilinadi. Endi faqatgina nima deydi, aqliy shot, ya'ni tasavvurda hisoblash uchun ko'proq aynan 4-16 yoshlarni biz afzal deb bilamiz. Ya'ni biz emas, mutaxassislar bu narsani e'tirof etishgan. Shu yoshda effektli bo'ladi deb, lekin abakusni o'zidan foydalanish hamma uchun foydali hisoblanadi. Mana yaqinda bizni bir onlayn trenerimiz bizni tamomlab tugatishgandan keyin hali nima deydi, bir fikrlarni berib o'tdilarki, men abakusda ishlagan vaqtimda hamma narsani unutaman. Hali tashvishlarimni, hamma muammolarimni hammasini unutib qo'yaman, chunki bor e'tiborim, bor diqqatim o'sha abakus toshlarga qaratilgan bo'ladi. Mana shuni o'ziga abakusda ishlash yoki mental arifmetika noyoblikni ko'rsatadigan bitta jihati, haqiqatdan mana qiziqmaydigan bir kishi ham umuman matematikaga qiziqmagan,
umuman sonlarni masalan yoqtirmaydi degan kishi ham, ya'ni bola yoki bolajonlarni kuzatamiz. O'rta yoshdagi o'sha 11, 12 yoshdagi bolalarni kuzatamiz. O'zi aslida hali ko'chada chopib, maza qilib o'ynab yuradigan paytda hali bir vaqt kelib, masalan, abakusda kimdir ishlayaptimi, uni ko'rib qiziqib qolib, ishlab ko'ryapti, qanaqadir ishtiyoq paydo bo'lyapti. Menga ham shu narsani o'rgating, masalan, menga ham shu narsani qanaqadir uslublarni ayting degan ma'noda, masalan, murojaat qilib qolganlarni o'zim ko'rganman. Shu jihatdan mentalitet yoki abakusda ishlash juda ham maroqli hisoblanadi. Keyin o'sha Alsgeymer kasalligi haqida men aytib o'tdingiz. Biz bu haqda oldin ham bir kanalimizda post qo'yuvdik. Agar bizni kuzatuvchilarimiz kuzatayotgan bo'lsa, albatta eslashadi. Mana Yaponiyada yoki Rossiyada qariyalar uchun ham mental arifmetik kurslari joriy qilingan, ya'ni abakusda o'sha misollar ishlash anaqasi treninglar tashkil qilingan. Bu yerda o'sha katta yoshdagi pensionerlar yoki shu yosh atrofida bo'lganlar borib, endi buni nima foydasi bor deganda, o'sha mana doimiy aqliy faoliyat bilan shug'ullangan kishi doimiy masalan maktabda dars beradi, doimiy aqliy faoliyatda biologik soatlar ko'proq shu narsaga moslashgan, ya'ni ko'proq aqliy mehnat qilishga moslashganda birdan pensiyaga chiqib qolgan vaqtda o'zini yo'qotib qo'yadi. Yana ularda o'sha masalan mentalitetda masalan oila, farzandlar, nabiralar degan tushunchalar ozgina tarqoq bo'lganligi uchun ham masalan yakka holda mana ko'proq yashab turadi, yashab qoladi va bu vaqtda miyada o'z-o'zidan o'zgarishlar paydo bo'ladi. Chunki biologik faol soatlar uzoq yildan keyin yana o'zgarib qoldi. Aynan mana shu narsani oldini olish uchun o'sha mental klublarga borib nima qilish mumkin, shug'ullanib ko'rish mumkin. Yoki mana nevropatologlar ham bu narsani e'tirof etishgan, bu bo'yicha men hali yaqinda bir ruscha bir maqolani o'qiganda nima qildim? Nevropatologlar psixoterapevtlar edi. Psixoterapevtlar o'sha miyada ozgina o'zgarish bo'lgan yosh katta yoshdagilarga ham aynan abakusda ishlashni tavsiya qilishar ekan. Chunki mana nima deydim? Hali sinaps degan narsa bor-da, anday axborotni o'tishini ta'minlaydigan narsa, xuddi mana nima deydi? Mana blok bitaniga o'xshash narsa-da, mana telefonni rezistkaga qo'ygan paytimiz qanaqa energiyani o'tkazib beradi, xuddi shunaqa narsa mavjud sinapslar. Mana shu narsani o'sha yosh o'tgandan keyin qanaqadir faolligi susayadi, men tarafidan shug'ullangan vaqtda aynan shu narsaga yordam beradi degan ma'lumotni berib o'tishgan. Demak, bundan ham xulosa qilish mumkin, bu abakusning yoki men tarafidanning o'ziga xos noyob jihatlaridan biri hisoblanadi. Xo'p, endi fikrlarimizni bayon qilib bo'ldik. Menimcha yana qolganlar savollar davomida aytib o'tamiz. Marhamat, kimda savol bo'lsa bemalol murojaat qilishingiz mumkin va biz gapirishga ruxsat beramiz birma-bir. Ular gapirguncha yana bitta biroz gapiraymi Muhammadsen? Bemalol. Men hozir gapirib ruxsat bersam. Ha, ruxsat beraveraman, ungacha gapirib turaman. Mental arifmetika kichkintoylarimizga qobiliyatlarni rivojlantirishga va uni ochib berishga ham yordam berar ekan. Ya'ni yordam beradi. Nima uchun? Ya'ni kichkintoylar agar o'sha qobiliyatlarni o'zida borligini bilmasa, ya'ni butun umr shunchaki o'tib ketadi-da, ya'ni ularni bilmagan holda. Ularga, ya'ni o'sha qobiliyatlarni ochib berish uchun ham mental arifmetika yordam beradi. Ya'ni o'zini topib olishi, o'zini menligi, nimaga qobiliyatga egaligi. Boshqa kurslar ham yordam beradi. Faqatgina hozirda ko'proq natija beradigani bu mental arifmetika. Yana bitta plus va noyob qobiliyatlar bo'ladi. Xo'p, menga nimagadir ruxsat berish uchun menda mana shunaqa huquqim bo'lmasa kerak, nimagadir ruxsat bera olmayman. Agar moderatorimiz shu yerda bo'lsalar, iltimos mana qo'l ko'tarib turgan ishtirokchilarga ruxsat bersangiz. Mana kimgadir men ruxsat berdim, bir kishiga yetdi ruxsat. Muhammad, sen menda emas shekilli, u narsa yo'q. Menda. Yo'q, siz mana menda ekan. Faqat sekin anaqa ruxsat beryapti. Kim? Xo'p, ungacha chatda savollar bor edi. Chatda savollarni bir-biriga ko'rib o'tamiz. Ha, avval bittagini ko'raylik. Xo'p, mana oxirgi chatimizda kelibdi savollar.
Hop. Mana menda bo'ladi zerikish bo'libdi. Darsni qiziqarli o'taman. Bitta bola shunaqa bo'libdi 6 yosh. Yaxshi. Tamam 520 profilli shunaqa savol kelibdi. Xo'p, demak birinchisi mana bitta bolada shunaqa ekan, qolgan bolalar yoshi ham shunaqami? Ya'ni o'sha 5-6 yosh atrofidami yoki qolgan bolalar yoshi kattaroqmi? Agar yosh o'rtasida farq bo'ladigan bo'lsa, albatta 6 yoshli bolada zerikish bo'lishi tabiiy. Chunki bitta bolada shunaqa bo'ladi deyapsiz, demak bu yerda yosh o'rtasida farq bo'lishi mumkin yoki qiziqishlarini topishimiz kerak. Hozir shu to'g'risida agar savol javobini eshitgan bo'lsangiz, izoh qoldirsangiz yana to'xtalamiz bunga. Xo'p, keyingisi Mushtariy Po'latovdan savol kelibdi. Qo'shimcha mana shu bitta bolaga. Bemalol. Hammani o'zini yaxshi ko'rgan shirinligi bo'ladi. Agar o'sha shirinligini bersangiz, bolalar juda xursand bo'lishadi. Misol uchun mana shu bitta bola ham qaysidir o'yinni juda yaxshi ko'rishadi. O'sha o'yinni boshlashdan avval o'sha bolaga imkon ber. Ya'ni sen bugun o'sha o'zingga yaxshi ko'rgan o'yiningni birinchi sen boshlab berasan. Keyingi safar boshqa o'yinlar o'ynayotganda bu ham ozroq bo'lsa ham reaksiya bildiradi. Ustoz menga shunchalik ishonch berdi-ku, men o'zim yaxshi ko'rgan o'yinimni deb. Iloji boricha shunaqa bonuslarni berib tursangiz yaxshiroq. Rahmat katta. Mushtariy Po'latovdan savol kelibdi. 7 yoshli o'quvchim bor. Boshqa oldin kelgan o'quvchilarimdan orqada va ko'p narsada tushkun bo'lib qoladi. Nima qilib bolalarni ko'proq qiziqtirsa samaraliroq bo'ladi? Bunga mana ustoz o'zi yuqorida aytib o'tdi, o'sha o'zi qiziqqan, baribir o'zi yoqtirgan o'yini bo'ladi yoki yoqtirgan mashqi bo'ladi. O'sha bolani qiziqishini topishimiz kerak va nimaga qiziqyapti? O'sha bo'yicha bolaga aynan o'sha o'quvchiga shans berib ko'rishimiz kerak. U bajarib ko'rsin, u qanaqadir emotsiya olsin, urra desin. Mana shunaqangi u urra o'sha o'quvchingiz urra men bajardim, masalan men zo'rman degan kayfiyatni beradigan lahzalarni chiqarib berishimiz kerak. 1-2. Endi ayrim bolalarni bu ayrim bolalar emas, o'zi umuman ya'ni mana bu ayrim bolalar distim xarakteridagi bolalarda shu holatda kuzatiladi. Odam og'irroq yoki masalan kayfiyati tezda tushib qoladigan yoki kayfiyatini ko'tarish ozgina qiyin, ichimdagini top deydigan masalan bo'lishi mumkin. Endi shuning uchun asosiysi lekin baribir qanaqa bola bo'lishidan qat'iy nazar bitta qiziqish mavjud, shu qiziqishni topishimiz kerak. Metafizika uzvga kirib kelganiga qancha vaqt bo'ldi? Nechanchi yildan boshlangan? Buni aniqman, to'g'risi sifrasini, ya'ni yilini bilmayman, lekin shu 2015-2016 yildan kirib kelgan degan hali anaqalarni fikrlarni eshitganmiz, lekin aniq nechinchi yilda kirib kelgan va kim olib kirgan bu narsa to'g'risida to'g'risi menda aniq ma'lumot mavjud emas. Boshqa ma'lumotlarim bor. 7-8 yil deyishadi, ko'proq. Endi oxirgi 4 yilda adashmasam yoki 3 yilda rosa nima yaxshi qabul qilishdi avvallaridan ko'ra. Albatta. Xo'p. Ustoz balaroq gapiring. Keyingisi Behruzbekdan Qo'qondagi darslar qanday bo'ldi? Yaxshi o'tib oldinglarmi? Yo'q. Qo'qondagida faqatgina ochiq darsimiz bo'ldi, lekin treningimizni davom ettira olmadik, chunki kontingent yetarli bo'lmadi, ya'ni obunachilarimiz yetarli bo'lmadi. Shuning uchun biz faqat ochiq darsimiz o'tdik, vazifamizni bajardik va Toshkent shahriga qaytib keldik. Mana xudo xohlasa yaqin orada Qo'qonga borib qolamiz, xudo xohlasa. Chunki eshitmay qolib ketganlar ko'p xo'p, keyingisi. Trener bo'lishim uchun qancha vaqt ketadi? Offline treninglar ishtirok etsangiz 6 kunda trener bo'lib yetuk trener bo'lishingiz mumkin. Ya'ni o'sha darslarni yuqori darajada o'zlashtirishingiz mumkin. Agar onlayn ravishda o'qiyotgan bo'lsangiz 14 kun ichida bo'lishingiz mumkin. Xo'p, keyingisi mening o'quvchilarim ikki xonali misollarga qiynalyapti. Qanday osonroq usuli yo'qmi? Savolingizda savol kelib chiqadi yana. O'quvchilaringiz ikki xonali misollarga qiynalyapti. Abakusda ishlashga qiynalyaptimi? Tasavvurda ishlashda qiynalyaptimi? Umuman olganda ikki xonali misollarni o'zini
ishlashda qiynalyaptimi yoki masalan mana ikki xonali misollarni ayrimini qo'shib ishlab biladida, lekin usturlar soni ko'paygan vaqtda, ortgan vaqtda ishlash qiynalashadi. Qana qaysi biri sizda aynan? Shunga to'xtalsangiz. Xo'p, keyingisi Zilola Sulaymonova savolim bor edi. Marhamat, savolingizni berishingiz mumkin. Bizda Umida professor ketdilar. Juda ham shoh o'quvchim bor, darsga juda halol beradi, tushunishni ham qiyin. Nima maslahat berasizlar? Javob uchun rahmat. Xo'p. Bizda shoh o'quvchilar hammada bor va ayrim paytlarda muammolar tug'dirib turadi. Va mana shu narsaga men alohida bir narsa aytib o'taman. Mana bugun markazimizga bir o'quvchi keldilar. Oylar olib keldi o'quvchini. O'quvchida ozgina nima deydi? Anomaliyalar mavjud, ya'ni va men o'quvchi bilan o'sha gaplashgan vaqtimda haqiqatdan o'sha neyropsixolog huzuriga borib, korreksiya ya'ni qabul qilishar ekan. Ya'ni mashqlar o'tkazishar ekan, chunki bolada o'sha anomaliya borligini ular bilishadi va shug'ullanishadi. Hozir o'quvchini ko'rdim, haqiqatdan ozgina alomatlar masalan mavjud. Masalan biz juda shoq o'quvchi, darsni yaxshi tushunmayotgan o'quvchiga ham nima deymiz? Masalan uni bu xarakteri bilan bog'liq deb aytadigan bo'lsa, balki uni xarakteri bilan bog'liq bo'lmasligi mumkin. Balki unda ham qanaqadir muammosi bo'lishi mumkin. Agar biz unda muammosi bor desak, balki xarakter bilan bog'liq bu holat bo'lishi mumkin. Shuning uchun bu narsani ko'rish kerak. Lekin mana juda shoq, darsga harakat qiladigan va lekin darsni o'z qalay nima deydi, qabul qila olmaydigan o'quvchilarda ma'lumotlar mavjud. Miyaning o'sha frontal sohasi, ya'ni programmalashtirish degan sohasi blok mavjud, 3-blok. Shu sohasi agar yaxshi yetilmagan bo'lsa, bolalarda ayniqsa kichik yoshdagi bolalarda xuddi shunaqa holatlar kuzatilishini bilamiz. Ya'ni darsda shug'ullik qilib, hamma galaqit qiladigan, sochidan tortadigan, chimchilaydigan, kitob daftarini olib qo'yadigan yoki baqiradigan, qo'shiq aytadigan, o'qituvchisiga harakat qiladigan, luqma tashlab turadigan bo'ladi, lekin darsni yaxshi tushunmaydi. Sababi aynan shu sohasi yaxshi nima deydi, yetilmagan. Bunday vaqtda masalan o'qituvchi bitta hech qanaqangi nima deydi, masalan tashxis qo'yib o'zi qanaqadir tuzatishi qiyin, chunki unga mutaxassis maslahat kerak bo'ladi. Lekin o'qituvchilarga biz aytamizki, shunaqa vaqtda o'quvchini maqsadli ishlarga ko'proq sarflashimiz kerak. U chunki mana qarang, giperaktiv bola, haligi juda sho'x bola, u ishlashi kerak qanaqadir. Ishlamasa baribir miyada energiya to'la, lekin uni chiqara olmayapti. Shuning uchun shunaqa sho'xlik qilyapti. Maqsadli ishlashga yo'naltirishimiz kerak. Nima ishingiz bor? Masalan, o'sha ishni siz qilmangda, o'quvchi qilsin dars jarayonida, sizga yordamchi bo'lsin. Daftar terib olish, kitoblarni terib olish kerakmi yoki qalam tarqatish kerakmi? Doskani artish kerakmi? Mayli, u harakat qilsin, shu ish o'ziga ham yaxshi, unga qanaqadir shans berish, shans imkon beryapsiz, imkon qabul qilgan vaqtda u faoliyatini yo'naltiryapti. Ya'ni shunchaki xudda behudda energiyasini chiqarmayaptida, yo'naltiryapti. Haqiqatdan borib shu ish qilib, qanaqadir maqsadga erishyapti. Ikkinchi tomondan bosh o'quvchilarga ham albatta xalaqit qilmasdan bemalol nima qiladi, siz darsingizni o'tib olasiz. Keyin yana bitta narsa aytib o'tamiz. O'zi mana savol beryapsizlar. Masalan, savol berishadi, umuman olganda zerikib qolyapti o'quvchi, masalan, bokschi ishlolmayapti yoki shuyuq bo'lgan, masalan, yoki ko'p o'yin o'ynatishni xohlashadi degan mana savollar kelib tushgan vaqtda o'qituvchidagi o'sha kamchilik nimadan iborat bo'ladi? Ozgina nima deydi, avtoritar, ya'ni qattim turish anaqa xususiyatini masalan boy berib qo'yganlik hisobidan shunaqa bo'ladi. Deylik, masalan, o'quvchiga darsda avval yaxshi gapirasiz, shu anaqa xushmuomala gapirasiz, o'quvchini aytganini qilasizda, sekin sekin u sizni qanaqadir hali tizginiga olib oladida. Keyin mana ko'rib turganingizdek, o'quvchini siz keyingi darsda aytganingizni qiladi, keyin o'zini qanaqadir talablarni qo'ya boshlaydi. Endi ozgina mana shu joylarda qattiqroq turishimiz kerak. Masalan, misol ishlolmadi degani bu butunlay ishlolmadi emas, ishlab bilyapti, faqat qiynalyapti. Bu vaqtda uni adaptatsiya o'sha muddatini ham inobatga olish kerak, chunki masalan, ayrim bolalar bir oyda ozgina qiynalib, keyinchalik yaxshi ishlab keta oladi. Ayrim bolalar bir haftada ozgina qiynalib, yaxshi ishlab keta oladi. Ayrim bolalar qiynalmasdan ishlab ketishlari mumkin. Bolani
har xil bordi bularda. Xo'p, mana qarang, yaxshi Behruz Bekdan bitta zo'r savol kelibdi. Yaxshi o'qiydigan o'quvchim biror o'yin o'ynasak, 3-2 o'quvchidan ortda qolsa, ko'ziga yosh oladi. Nima qilish kerak? Bu hali nima deydi? Irodasi bilan bog'liq. Bolada irodaviylikni oshirishimiz kerak. Biz mana yaqinda o'sha Ustoz Pro loyihasini yo'lga qo'ygan vaqtimizda shunda bitta men metodni kiritib o'tganman. Jamoaviy ishlagan vaqtda, ya'ni xuddi mana shunaqa guruhli ishlash jarayonida qanday qilib o'quvchilarda jamoaviy irodani paydo qilish mumkin? Aynan shu to'g'risida metodik ketadi. Va qisqacha o'zbek tilida aytib o'tadigan bo'lsam, nimada? Jamoada hammasida masalan o'rin olish uchun emas. Hozir bizning asosiy mashqlarimiz, o'yinlarimiz masalan o'ringa bog'liq holatda ketadi. Birinchi o'rin, ikkinchi o'rin, uchinchi o'rin qilib ketadi. Mana irodaviy jamoaviy o'yinda nima bo'ladi? Qanaqadir holatda turish kerak. Masalan, hamma bir yoqda turishi kerak. Hamma yoki o'tirgan holatda qilib turishi kerak. Masalan, bir xil holatda turishi kerak bo'lsa, demak, hamma shunday qilib turishi kerak. Demak, maksimal darajada bolalar o'zini potensialini chiqaradiki, yakka holatda qolib agar shu vazifa bajarsa darrov taslim bo'ladi. Men qila olmadim, men charchadim deb qoladi. Lekin jamoada ishlagan vaqtda o'z-o'zidan masalan ichida ham mas'uliyat kelib boshlaydiki, men ortiq qolmasligim kerak deb. Sekin-sekin mana shunaqa nimasini mustahkam qilishimiz mumkin. O'z-o'zidan ish yig'laydigan bolalarda irodasi ozgina sust. Irodani kuchaytirishimiz kerak, ko'proq mashqlar qilishimiz kerak. Alvar do'stlar, agar qo'shimchalaringiz, savollaringiz orasida bemalol qo'shib ketishingiz mumkin. Rahmat. Xo'p, yana qo'shimcha qilsak, o'sha qolib ketayotgan bolalarning albatta o'zining qobiliyati bo'ladi. Qolganlardan farqli o'laroq o'sha qobiliyatini o'ziga ko'rsating. Misol uchun, mayli bunda shot, ya'ni hisob boshqacha bo'lgan bo'lsa, kel endi o'zining qobiliyati bor. Misol uchun, u tasvirda yaxshi hisoblashi mumkin deb, yoki abakusda yaxshi hisoblashi mumkin, yoki flash kartadan ko'proq sanashi mumkin. O'shani qo'shimcha kirgizing. Agar bunda yutqizgan bo'lsa, bunda ham tushunish imkoni bor. Ya'ni bittasini yutqizib, men hamma narsani boy berdim emas, hali qobiliyatlari bor, qaysidir o'zining qobiliyatlaridan birinchi o'rinni oladi albatta. Bu ham o'ziga yordam beradi kichkintoylarga, oz bo'lsa-da. Keyin o'sha siz aytgan jamoa o'yinlar eng zo'rlari. Xo'p, rahmat javoblar uchun. Xo'p, bizning keyingi savolimiz. Bog'cha bolalarga formulaviy misollarni o'rgatish qiyinchilik tug'diryapti. O'rgatishni qay tarzda o'rgatsam tushuntirishim osonlashadi? Misol 2 ga 3 ni qo'shmoqchi, 3 yo'q, 2 ni ayirib 5 ni qo'shamiz. Shunga o'xshagan. Albatta tushunarli. Asosiy nimasi? E'tibor beradigan jihatimiz ovoz, ya'ni so'zli matnli tushuntirishlardan voz kechishimiz kerak, chunki masalan katta yoshli kishida so'z bo'yligi deylik, masalan 5600 mana o'rtacha shunaqa tashkil qilsa, bolada 1000-2000 atrofida bo'ladi. Va gaplarni, matnlarni ma'noviy tushunish uchun ham, ya'ni ma'nosini chaqish uchun ham, masalan katta yoshli kishini aqli yetsa, lekin bolaning aqli bu narsaga yetadimi yoki yo'qmi, masalan ozgina bu anaqa noma'lum. Shuning uchun birinchi navbatda matnli tushuntirishlardan ozgina chekinishimiz kerak, ko'rgazmali usul qilishimiz mumkin yoki bolalarni o'zini bevosita ishtirok ettirishimiz mumkin. Bu ham juda yaxshi usul. Yoki bo'lmasa o'quvchilarni o'zi bir biriga o'qituvchi vazifasini bajarishi mumkin. Masalan bizda shunaqa bo'lardi, aqlli anaqa zehni yaxshi tushunadigan o'quvchilar masalan ortda qoladiganlarga o'qituvchilik qilardi, keyin ortda qoladiganlar masalan hammaga nima qilardi, o'qituvchilik qilish harakat qilardi, ozmi ko'pmi. Mayli masalan 3ta gap chiqar birinchi dars og'zidan, keyin 5ta gap chiqadi, keyin 10ta gap chiqadi. Asosiysi o'zi ham tushuna boradi. Birinchisi demak o'sha tushuntirishdagi holatlarni inobatga olish kerak, ikkinchisi ko'proq motorika mashqlarini qildirishimiz kerak. Masalan mana 2 ga 3 qo'shish kerak, o'sha 5 qo'shib
ikkini ayırıp taşlaş. Bu bitti anaka spitsada, yani bitti ustunda emas, balki abakusta bunu motorika darajasiga olib chiqishimiz kerak. 2 3 2 qo'shi 3 2 qo'shi 3 2 qo'shi 3 qilib masalan 10 marta takrorlab ko'rsin, o'zi esda qolib ketadi. Garchi uni masalan ma'nosini, mag'zini hali chaqib yeta olmasligi mumkin, lekin shu ketma-ketlikning borligini biladi o'quvchi. Va vaqti kelib sekin-sekin ma'nosini ham tushuna oladi. Qo'shimcha tariqasida uycha usuldan foydalansang bo'ladi. Qomat sen nima deysiz shunga? Uycha usulda foydalansam bo'ladi. Uycha usulim yaxshi, lekin men bog'cha yoshidagi bolalarga tushuntirishda ko'proq sanoq chop usulini taklif qilardim. Chunki sanoq chopda masalan uycha usuli yaxshi tomoni, maktab bolalari uchun son tarkibini darrov ilg'ab olishsa, ilg'ab oladigan o'quvchilar tushuna oladi. Lekin masalan bog'cha yoshidagi bolalar son tarkibini nima ekanligini, masalan osmon toshi 5 deyamiz, lekin u tepadagi osmon toshi bilan pastdagi yer toshlari hammasi hajm jihatdan bir xilligini ko'rib turib haligi tasavvur qilish qiyin uni beshligini. Sanoq cho'pda o'sha yuqori tosh ichiga 5 ta cho'pcha chizib qo'yib, pastdagi toshlarni ichiga bittadan cho'pcha qo'yib chiqadigan bo'lsa, o'quvchiga demak tushunish oson bo'ladi. Ha, demak tepadagi toshimiz ichida 5 ta cho'pchasi bor ekan degan qanaqadir tasavvur paydo bo'lishi mumkin. Men ko'proq bu yoshdagi bolalarga shu usulni tavsiya qilaman. Bolalarga osonroq bo'ladi-da, cho'pchada. Albatta. Xo'p, keyingisi 3 xonali stollarni ishlash uchun faqat abakusdan foydalanamizmi? Barmoqlarida ishlashni o'rgana olmayapti o'quvchilarim. Nima? Yo, albatta, nimaga? Faqat abakusdan. Barmoqlardan albatta foydalanish mumkin, tasavvurda ishlash mumkin. Faqatgina nimada mana abakusda ishlash osonroq. Bu miyamizda tabiiy anaqasi instinktiv xususiyat bilan bog'liq, ya'ni tabiiy xususiyati qaysi oson bo'lsa shu, demak biz uchun oson, shuni qo'llashimiz kerak degan qanaqadir stereotip paydo bo'ladi, tushuncha paydo bo'ladi. Abakusda agar 3 xonali sonlar ishlayotgan bo'lsangiz, 1 xonali 2 xonali sonlar o'quvchi ishlab biladi tabiiy ravishda, o'z-o'zidan o'rgandi, ko'nikmasi ancha boyidi, demak 3 xonali sonlarni ham ishlay oladi. Faqatgina abakusni cheklab tasavvurda ishlash misollarini ko'paytirishimiz shart bu yerda. Keyin qo'shimcha tariqasida sizni ko'nikma masalalar juda yoqadi Muhammad Hussein. Ajoyib narsa. Misol uchun 3 xonali ishlayapsizmi? Abakusda ishlang. Uni mental kartada ishlang. Keyin tasavvurda ishlang. Faqat bitta misol ishlang. Abakusda ular nima qilganini ko'radi. Mental kartada o'sha narsani ozgina tushunishadi. Keyin tasavvurga nima qilishlarini mohiyatdan anglashadi. Ko'nikma mashqni shular bilan qilsangiz, durustligi nur bo'ladi. Albatta. Ha. Xo'p, rahmat. Xo'p, keyingisi Zilola Sulaymonda savol kelibdi. Xayolda hisoblashni ham o'rgating. Bolalar abakusda yaxshi hisoblaydi, lekin xayolda qiynalyapti. Qanday qiziqtirishni bilish kerak. Xo'p, kimdadir mikrofonni yoniq, iltimos o'chirib qo'yamiz, chunki ovozim qaytib kelyapti o'zimga. Xo'p. Demak, Zilola opa, agar o'quvchi abakusda yaxshi hisoblaydigan bo'lsa, manimcha bunga ancha vaqt bo'lgan. Taxminan 1 oy, kamida 1 oy vaqt shug'ullanyapsiz o'quvchilaringiz bilan. Chunki abakusda yaxshi hisoblaydi deyapsiz. Mana o'zi bu narsani muhokama ham qilishimiz mumkin, muhokamalarda ham ochiq qoldirishimiz mumkin. Mana shu izohlarda keyin mana savolimizni eshitib turganlar bo'lsa, iltimos o'z fikrlaringizni qoldiringlar chatdan keyin. Hammani fikrini ko'ramiz. Men ta'rif etgan ustozlarni iloji bo'yicha shu fikrlaringizni. Mana 2 xil savol paydo bo'ladi. Qachon tasavvurga o'tishimiz kerak? Masalan, darsni boshlagan vaqtimizdami yoki qanchadir muddatdan keyinmi, 1 oydan keyinmi, 6 oydan keyinmi, yoki o'quvchi abakusda zo'r hisob kitob qila oldi keyinmi degan 2 xil hali savol beriladi va 2 xil savol o'rtasida ixtilof mavjud. Kimdir aytadi darsni boshida, kimdir aytadi o'sha qanchadir muddatdan keyin. Masalan, menga qolsa, meni o'zim fikrim va meni o'zim hali nima tajribadan o'tgan narsa, qancha tez tasavvurga o'tish boshlansa shuncha yaxshi. Chunki birinchidan yuqorida aytganimdek, abakusda yaxshi hisoblay oladigan o'quvchi tasavvurda hisoblash uchun unda yetarli motiv mavjud emas. Oson abakusda hisoblash turibdi, nima qiladi abakus anaqa tasavvurni yana ishga solib, o'zini qiynab, miyasini qiynab hisoblashi. Undan ko'ra abakusda hisoblagani osonroq. Yoki kimdir tasavvurda yaxshi hisoblashni o'rgatadi-da, abakusni cheklab qo'yadi. Keyin misol ishlash jarayonida abakusda ishlashi qiyin bo'lyapti deydi, tasavvurda ishlash oson bo'lyapti, endi nima qilamiz? Endi xuddi shu ishni qilamiz.
Ya'ni biz doimiy ravishda me'yorlarni inobatga olishimiz kerak. Lekin tasavvurda ishlash jarayonida birinchi navbatda o'sha darslarimizni boshlang'ich qismidan boshlashimiz kerak. Ya'ni o'rgatib borishimiz kerak. Tasavvur o'zi nima? Qanaqa tasavvur qoldirish mumkin? Mana biz buni darslar davomida aytib o'tamiz. O'sha o'quvchi ko'rgan, yaxshi his qilib biladigan nima deydi, ashushenya deydi-yu. Xuddi shunaqa narsani, shunaqa holatni keltirishimiz kerak. Deylik, biz mana ko'proq limonni hali nima deydi, hali o'sha po'choq bilan kerak bo'lsa chaynab, masalan tishlab olgan vaqtimizni bir eslab ko'raylik. Hozir hammani hali anaqasi so'lak bezlar ishlab ketdi. Shunaqa bir reaksiya paydo bo'ldi, refleks paydo bo'ldi. Mana o'quvchi tasavvur qila oladi ko'rgan narsasini, masalan ko'rmagan narsasini aytamiz. Qanaqadir qovun daraxti deymizmi, non daraxti deymizmi, papaya deymizmi, kutapecha deymizmi. Ya'ni bizda o'smaydigan, bizda ko'rmagan, bir o'quvchi bilmaydigan narsa aytgan paytimizda hammasini ko'zi hali jarq jarq etib ochilib ketadiki, ustoz bu nima, ustoz bu nima deb. Mana qarang, darslarimiz dastlabki qismlarda shunaqa qilib borishimiz kerak bo'ladi. Ko'rgan, ko'rmagan narsa, shundan keyin demak abakusni biroz ko'rgan va tasavvur qila olamiz degan tushuncha paydo bo'ladi va sekin sekin abakus birinchi misol ishlashman, oddiy sanat ishidan 5 gacha sanati ko'ring, 10 gacha sanati ko'ring, 100 gacha sanati ko'ring, sekin sekin o'sha tasavvurda keyin sodda misollar ishlashni davom ettirishingiz mumkin. Asosiysi qachon tasavvurga tushish kerak, shu narsani biz o'zimizga konkret qila olishimiz kerak. Xo'p, keyingi so'rovga o'tamiz. Juda sho'x, darsga xalal beradigan, tanbeh bersangiz ham quloq solmaydigan bolalarga qanday jazo turini maslahat berasiz? Javob uchun rahmat. Biz manimcha bu savolga oldin teparoqda javob berdik. Mehr O'zbek profildan savol keluvdi xuddi shu mazmunda. Birinchi navbatda o'sha qattiqqo'llik bo'lamiz baribir hamma o'quvchiga, chunki o'qituvchi va o'quvchi o'rtasida anaqa chegara bo'lishi kerak. Bu juda muhim. Ya'ni hali nimani tizginni berib qo'ymasligimiz kerak birinchisi. Ikkinchisi, jazo berishda endi nima deydi, endi qat'iy bir jazolar aytolmaymiz. Masalan uring, hali quloq ostidan shapat qo'ying, chimchilang yoki lineyka bilan uring, nina sanchi deb aytolmaymiz. Endi bu narsa o'z vaziyatdan kelib chiqqan holatda qilishingiz mumkin qanaqadir. Asosiysi qanaqadir jazoni aytgan vaqtda shu jazoni keyin qo'llaymizmi yoki yo'qmi? Mana yaqinda bitta eksperiment qildingda, bitta o'quvchi masalan shovqin qilyapti, darsga kirib masalan shovqin qilma, agar shunaqa shovqin qilsang qulonni cho'zib qo'yaman deb aytib yana qaytib chiqib ketyapmizda, deylik yana shovqin qilayotgan payt kirib masalan nimaga shovqin qilding deb qulog'ida haqiqatdan cho'zib anaqa qilsa, ozgina cho'zib anaqa nima deydi hayiqtirsa, masalan keyin o'zini turtib masalan o'zini anaqa nima deydi tartibli tutib shunaqa harakat qilyapti. Agar deylik masalan qulonni cho'zib qo'yaman deb bir marta aytdi, 2 marta aytdi, 3 marta aytdi deb qilmayapmizmi, demak o'quvchi endi undan-da ko'proq shovqin qilishga harakat tushadi. Demak bu yerdan xulosa qilishimiz mumkinki, asosiysi qanaqa masalan yengil bir jazoni aytib turib, masalan o'tirib turasan, o'tirib turaman yoki qulondan cho'zib olaman mana shunaqa dedimi, mayli ozgina qilib ko'rishimiz kerak, hech qisi yo'q, buni hech qanaqa yomon tomoni yo'q. Aynan Buxoroda ko'proq shunaqa usullardan foydalanib o'qishadi. Xo'p, Zulol opa, bolalar qancha vaqt tayyorlanib hisoblashni boshlashi kerak? Zulol opa, men yuqorida javob berib o'tdim. Xo'p, Ma'mura Muhammadiyevadan savol kelibdi. Oldin men ta'rif etgan o'rgangan boshlang'ich tushunchalar bor. Yangi guruhga qo'shilganda man bilaman deb kamroq e'tibor beradigan bo'lardi. Qanday qilsak bo'ladi? Ularga boshqa vazifa bersam oldinlab ketyapti. Ha, endi bolalarda o'sha mana ustozim yuqorida aytib o'tdilar, Alimardon ustoz menligini paydo qiladi. Xuddi shunaqa menlik mana shu yerda ko'rinib qoldi mana. Men bilaman. Men eplay olaman. Men uchun bu oson degan qanaqadir o'ziga bahosi yuqori beradi.
lekin dars berish jihatida o'qituvchiga alaqa qiladi bu jihati. Shuning uchun nima deydi, murakkabroq vazifa berib boyitamiz, yoki bo'lmasa mana shu o'quvchini darajasida bo'lgan bir o'quvchini birlashtirib ko'rishimiz mumkin. Agar siz guruhingizda masalan mana shunaqangi o'quvchi bo'lmasa, ya'ni u bilan tenglashadigan o'quvchi bo'lmasa, demak uni olimpiyada ko'p chiqishimiz kerak, u ko'rishi kerak. Uni olimpiyada ko'p chiqishi kerak, u ko'rishi kerak. Chunki o'zini hali sinfida, o'zini guruhida uni fikricha masalan bu narsani biladi, u hammadan oldinda, u hammadan masalan o'zib ketgan, lekin yangi muhitga tushib qolgan vaqtda agar bu narsani eplolmasa, demak tushunadiki ko'proq shug'ullanish kerak, haqiqatdan ko'proq shug'ullanish kerak. Demak mana bu jihatlarni ham e'tiborga olamiz. Xo'p, bog'cha bolalarga xayolda olish uchun qiyin bo'lyapti, har biri bilan alohida shug'ullanish kerak, kerakmi? Albatta alohida shug'ullanishimiz kerak. Kamida o'zi aslini olganda bog'cha bolalar ishlagan vaqtda 4ta 5ta o'quvchi bilan maksimal ishlasak ham katta gap. Chunki o'ylab ko'ring, bog'chada nima deydi, ya'ni bog'chadagi bolalarni har biri uchun o'zi alohida hali bir kishi kerak bo'ladi. Chunki bu yerda faqat o'rgatish emas, bu yerda uni oddiy o'tirib turishdan tortib o'sha siz o'rgatadigan narsalargacha hammasi e'tibor talab qiladigan narsa, jihatlar hisoblanadi. Shuning uchun har biridan alohida e'tibor kerak. Iloji bo'lsa kichik kichik guruhlar qilib 3ta 4ta 5ta maksimal mana o'quvchiga dars o'tib tushuntirishimiz kerak darajasiga qarab. Keyin qo'shimcha qilsak, mana shu kichkintoylarga Deyman. nima desam, chet elda ingliz tilini o'rgatmoqchi bo'lsa, shunchaki aytishadi, keyin shunga o'xshatish harakat qilishadi. Misol uchun sky bo'lsa osmon deydi. Shunchaki osmon demaydi, qo'llarini tepaga cho'zishadi. Ya'ni hamma bo'yi boricha cho'ziladi. Mana bu osmon. Yer deydi, keyin yerni ushlab ko'rishadi. Agar bo'ldi bilan ham xayol ko'rmoqchi bo'lsangiz, avval o'sha narsalarni ayting. Tepada osmon toshlarimiz bor, yulduzchalarimiz bor, tepada hamma ushlaydi. Yani çözülüp, yani xuddi osmonni qo'lini uzatib olayotgandek olsangiz, harakat qilsangiz bo'ladi. Yoki yerdan bitta tosh ko'tarib qo'yamiz, pastdan yerdan olamiz deb o'zimiz ham xuddi xayolimizda bo'layotgan darajada ko'rsatsangiz, ularga ham yaxshi ta'sir qiladi. Ham orada qiziqadi kichkintoylar. Negadir ovozlar eshitilmayapti ekan. Chamasi yaxshi kerak. Muhammadzin, sizga eshitilyaptimi? Xo'p. Ovoz kelmayapti degan anaqa yozishibdi. Menga siz ovozingiz kelyapti, menga ovozim yetib boryapti degan umiddaman sizga ham va boshqalarga ham. Xo'p, yana demak o'sha nimada izohlar qismida yana bitta so'rov o'tkazamiz. Qani ovozimiz kimga qay darajada yetib boryapti? Agar ovozimiz sizga yaxshi yetib borayotgan bo'lsa, marhamat izohlar qismida chatda plus belgisini qo'yib chiqsangiz biz ko'rardik. Qani qani ketdik ketdik. Yaxshi, ovozimiz yana bir kishiga yetib boryapti. Yana kimga yetib boryapti? Marhamat. Agar yetib bormayotgan bo'lsa minus minus belgisini qo'yamiz. Bobur opaga yetib boryapti. Yaxshi. Yaxshi. Yaxshi, qani qani. Bizi kichkintoyligim juda yaxshi eshitilyapti ekan. Hammaga yaxshi, Furqat uni endi yaxshi debdilar, albatta. Endi o'zga texnika, anaqa texnikada bu. Aybga buyurmaysizlar. Tabiiy holat. Texnika uchun uzr so'rayman, albatta. Xo'p, yaxshi. Demak bu yerda savollar qismi. Bizda savollarimiz qolmadi. Bitta holding postimiz ko'ramiz, balki bu yerda ham savollar bo'lishi mumkin. Xo'p, juda zo'r, rahmat. Shu nima foydasi bor? Faqat to'g'risini ayting, lekin fikrlashga demang. Fikrlashga demang aytib bo'ldim, Ma'ruf aka. Va nima uchun aynan qaysi fikrlashga, qanday fikrlashganligini ham izohlarda aytib o'tdim.
lekin men yana o'sha to'g'risini aytib o'taman, yuqorida ham aytib o'tdim, men tarif etgan o'rganib haligi prezident maktablariga bo'lib tushadigan savollarni ishlab ketadidan degan narsa emas, balki shunaqangi anaqalarni masalalarni ishlashda o'rgatilsa, mashq qildirilsa juda oson o'zlashtiradi. Xo'p, bilasizlar, agar siz o'ng qo'lda ko'proq ish bajarsangiz, bu degan chap yarim sharingiz yaxshi rivojlangan. Chapaqay bo'lsangiz, aksa shaxsan men o'zim o'ng qo'lda chap qo'limni uncha ishlata olmayman. Men bilgan qisqacha tushuncha, men ta'rif etgan bu ikkala yarim sharni bir vaqtda rivojlantirish uchun, ikkita yarim sharni rivojlantirish uchun, balansda ishlatish uchun, disbalansni oldini olish uchun to'g'ri, lekin aynan chapaqay andan unaqaylik bu o'sha qanaqadir bir afsonaga o'xshash narsa. Asosiysi faqat mashq qildirsakgina ishlaydi yaxshi. Sen siz bir yok karıyorsun bir odayım SMS gitti. Tak. Tak, kingisi. Ha, uzkuramız. Ha, bir yabdın sağlar gitti yaş. Benim bir tokuçum avval fakat abakus işlegen fakat hazır hayolda işleştiğine örgattım. Endi abakus da sekin işlep oldu. Avval abakus yaş işlerdi. Hayırlı ishlash o'rgatdim, endi abakus sekin. Ha, mana yuqorida aytgan narsa o'sha sodir bo'ladi. Agar qaysi o'quvchi uchun, miya uchun qaysi biri oson bo'lsa, ko'proq shunga nima qiladi, yo'ntashadi. Biz bunaqa vaqtda balansni olishimiz kerak, chunki birdan tasavvurda yaxshi ishlab ketib, abakus sekin ishlab, bunga e'tiborsiz qoldiradigan bo'lsa, keyin bu ozgina salbiy jihatlarni keltirib chiqadi. Hayolda ishlashni tezligini oshirish uchun nima qilishimiz kerak? Bunga Almardo ustoz javob bersa kerak menimcha, marhamat. Ishlash tezligi uchun platforma eng yaxshisi. Ya'ni trenajyordan foydalansangiz foyda beradi, chunki u sekindan boshlanib, tezlikkacha oshiriladi. Birinchi eng osondan berib ko'rasiz, kichkintoylar salohiyati bilan ishlaydi. Keyin o'zlar aytadi, sen tezroq oshirish imkoni yo'qmi deydi. Uni chegarasini bila olasiz, kimdir 1.5 da, kimdir 1 da, kimdir 2 sekund ishlik oralig'ida. Agar o'sha 2 sekundda bo'lsa, demak keyingi safar 2 sekunddan kam berasiz, 1.5 yoki 1.8 berasiz. Xuddi shunday, ya'ni moslashtirib borasiz. Moslashgandan keyin o'ziga sekundini ko'rsatsangiz, o'zi ham hayron qolish. Iloji boricha keyin vaqtga qo'yganingiz yaxshi va albatta og'zaki aytib turib, ular ishlagani ham yaxshi bo'ladi. Plus, ya'ni ko'proq yordam beradigani, men o'zimni trenajyor mashqini beraman. Rahmat albatta. Shu tafovutni nima deysiz? Darsda yoshlari har xil bolalar bor. Nima maslahat berasiz? Albatta yosh tafovuti keskin farqlanadigan bo'lsa, guruhlarga ajratish kerak. Chunki yosh o'sha yosh farqiga ko'ra ham qaysi o'quvchini qolib ketadi, qaysi o'quvchi uzib ketadi, qaysi o'quvchi qiziqmay qoladi, qaysi o'quvchi qoladi. Shuning uchun yosh tafovutini bartaraf qilishimiz kerak. Bir masalan aytishingiz mumkin, deylik professional o'qituvchi meni bir vaqtni o'zida deylik hammasiga dars o'ta olaman deyishingiz mumkin. Albatta o'ta olish mumkin, faqat bu bitta dars bo'lishi mumkin, ikkita dars bo'lishi mumkin, lekin o'qituvchi ham, ya'ni siz bilan biz ham insonmiz va o'zimizdan charchoq charchab o'zimiz ham charchab qolgan vaqtimizda bevosita guruhni hali nazorati izdan chiqib ketadi. Shuning uchun yosh darajasi o'sha tafovutini bir xil belgilab olsak, ishlashda qanaqadir yengillik paydo bo'ladi ham o'zimizga ham o'quvchiga. Ya'ni guruhga bo'lishda aytyapsiz-a, xo'pmi? Albatta, ya'ni yosh bo'yicha tafovutini so'raganlar, deylik, mana ayrim ustozlar, ayrim kishilar aytadiki, masalan, meni ikkita farzandim bor, bunaqa savollarimiz metodikada ham beramiz.
ustozlarga qanaqa fikr bandim bor, bitta 8 yosh, bittasi 5 yoshda, lekin kichigi masalan zehni yaxshi, qabul qilish yaxshi, akasi bilan bitta guruhga bersam bo'ladimi degan savol berishadi masalan ota onalar tomonidan. Aslida bu mumkin emas, chunki uni zehni yaxshi bo'lgani bilan baribir 8 yoshli bolada hali nima ko'nikmalar ancha yaxshi, o'sha harakatlari o'tirishdan boshlab vazifalarni bajarishgacha bo'lgan ko'nikmalari yaxshi, masalan mas'uliyatliligi ozgina yuqoriroq bo'ladi. Shuni hisobidan u masalan siz tushuntirgan vaqtingizda, siz ko'rsatgan vaqtingizda bajarib keta olish oson. Kichkina o'quvchi zehni zo'r, zehni yaxshi bo'lgani bilan balki u ovoz eshitilyaptimi, balki uni ko'nikmalari yaxshi bo'lmasligi mumkin, balki unda o'sha jamoada masalan ishlash qobiliyatlari yaxshi bo'lmasligi mumkin. Bu ta'sir qiladi, shuning uchun yoshini inobatga olishimiz kerak. Jismoniy holati ham to'g'ri kelmasligi mumkinmi? Jussasi kichkina, Albatta sportli jismoniy bo'lish. holat to'g'ri kelmaydi, masalan biz bajaradigan vazifalarga jismoniy holat to'g'ri kelmasligi mumkin, aqliy faoliyat to'g'ri kelmasligi mumkin, test qabul qilishi mumkin informatsiyani, lekin uni tahlil qila olmasligi mumkin o'quvchi. Bu jihatlar ham mavjud. Bog'cha bolalariga bir hafta necha kun necha soatdan shug'ullansa bo'ladi? Iloji boricha bog'cha bolalariga 3 kun 40 minutdan 1 soatgacha shug'ullanish yaxshiroq. Xo'p, keyingi savol. Ko'paytirishni bolalar tushunishi qiyin bo'lyapti, qanday yo'llar bilan tushuntirsam bo'ladi? Agar videolar bo'lsa ko'paytirishni tashlab bering iltimos. Yosh berilmagan, shartlar berilmagan, shu joy bo'ldimi hammasi? Shu men shu savol bermoqchi edim, ko'paytirishni tushunmayapti deganlari bu necha yoshdagi o'quvchilar bilan ishlagan vaqtda shunaqa tushunmayapti. Agar masalan o'quvchi maktab yoshidagi va qo'shish ayrishlarida qiyinchiliksiz masalan olib o'tgan bo'lsangiz, ya'ni yaxshigina mehnat qilib olib o'tgan bo'lsangiz, ko'paytirishda ham muammo bo'lishi kerak emas, chunki qo'shish ayrishni o'quvchi yaxshi biladigan, zo'r biladigan o'quvchi qolgan amallarda qiynalishi nima deydi, bu ozgina qiyinda, ya'ni qiynalmaydi o'quvchi, chunki hammasi shu qo'shish ayrish asosida ketadigan kechadigan amallar hisoblanadi. Balki bu yerda yoshi kichkina bo'lishi mumkin, balki bu yerda qo'shish ayrishda hali yaxshi pishib yetilmagan bo'lishi mumkin, balki bu yerda hali ko'paytirish jadvalini hali yaxshi yodlamagan bo'lishi mumkin. Bu jihatlar bor, balki tushuntirishda qanaqadir kamchiliklar yo'qotayotgan bo'lishimiz mumkin. Demak, bularni avval ko'rishimiz kerak, o'rganishimiz kerak. Sabablari bilan qiziqib ko'ring. Agar shu sabablaridan ham tashqari bo'lmasa, demak metodiki bo'lishi mumkin. Hop. Assalomu alaykum. Menda ham shunday o'quvchi bor. Qanday tavsiya berasizlar? Javob berilgan ekan, chatda endi qo'shilgandim, eshitolmay qoldim. Malol kelmasa yana javob berasizlar iltimos. Ya'ni o'sha boya berilgan savol, ya'ni o'quvchi agar ortda qolib ketsa yig'lab anaqa qiladi, o'sha irodasini sustligidan. Bu yomon narsa emas, bu yaxshi. Ayni shu paytdan boshlab nimada irodasini biz rivojlantirishimiz kerak, shakllantirishimiz kerak. Bu bitta signal. O'zi mana shunaqa psixologiyada, psixosomatikada kutuvchi anaqa nevrozlar bilan bo'ladi-yu, yoki mana nevroz qanaqa alomat ko'rinishlar, turli xil ko'rinishlar sabablaridan bittasi bu irodani nimasi yetishmasligi. O'sha yoshligida masalan mana har narsaga yig'lash, har bir narsadan masalan ta'sirlanish, har bir narsa hadiksirash, sekin sekin masalan panika, ya'ni o'sha vahimalarni keltirib chiqaradi, sekin sekin va qo'rquvlar kelib chiqadi, fobiyani keltirib chiqaradi, sekin sekin demak nima deydim, shubhalanishlar va hokazo kelib chiqadida, shunaqa yomon ta'sirlarga olib keladi. Demak mana bolalarni shuning uchun mana mutaxassislari, rivojlangan davlat anaqalari mutaxassislar aytishadiki, bola yoshligida sportga berish nima uchun sportga beriladi, o'sha bu irodasi mustahkam bo'lishi uchun. Endi mental dars jarayonlari yoki mental fizika o'zida ham o'quvchilarda shunaqa xususiyat bo'ladigan bo'lsa, demak uni rivojlantirishimiz kerak. Uni rivojlantirish uchun mana mashqlarni ko'proq olib borish, unga shans beradigan mashqlarni masalan o'ylab topish, chunki o'quvchi ham qanaqadir bitta ikkita mashqdan zavq olsa, maza qilsa, ura desa
keyingi mashqlarda yana ko'proq harakat qiladi, bor kuchini masalan sarflaydigan bo'ladi. Yoki mana yuqorida aytib o'tdik, jamoaviy masalan irodani kuchaytiradigan mashqlar bir xil holatda ham turishi. Deylik, bir oyoqda ham qani kim ko'p vaqt tura oladi masalan? Bitta o'zi tursa qisqa muddat turadi, darrov taslim bo'lishi mumkin, lekin guruhli masalan bu mashq bajarsa maksimal bor kuchini sarflaydigan bo'ladi. Yoki mana nuqta mashqi ham ko'proq shu anaqani irodani kuchaytirish uchun qaratiladi, ya'ni nuqtaga qarab turish, kim ko'p vaqt qarab turadi, kim diqqatini uzoq muddat qarab turadi. Endi bu kichkina bolalar uchun balki qiyin bo'lishi mumkin, lekin shunaqa mashq qilinadi. Yoki yana bitta narsasi, bu o'qituvchini o'zini tutishi bilan bog'liq, holat bilan bog'liq. Deylik, nima deydi, bolalarni hammasida kuzatiladi yoki bu katta kishilarda ham kuzatiladi. Masalan qanaqadir shu ta'sirlangan vaqtda masalan o'quvchi yig'laydi yoki katta odam yig'lab yuboradi. Keyin u haligi nima deydi, chunki nimadir talab qilmoqchi. Endi bolalarda mehr talab, masalan e'tibor talab bo'lishi mumkin. Yoki katta kishilarda ham xuddi shunaqa bo'ladi. Mana shunaqa xarakterda kishilar mavjud. Jamoa oldida qanaqadir ko'ngilsiz voqea bo'ldi, darrov yig'ladi. Keyin u kuta boshlaydi, ko'proq kelib masalan uni ovutishlarini, ko'proq uni kelib e'tibor qaratishlarini hali xohlaydi. Mana shu jihatlar mavjud. Demak, biz nima qilamiz bu vaqtda? Hali ja e'tibor berib, ja uni ovutib, yanada uni reaksiyasini kuchaytirish hojati yo'q. Shunchaki mashqni davom ettirishimiz kerak. O'zi yig'lab, o'zi tinib, aniqlab o'zi keladi. Так, keyingi savolimiz bor ekan. Assalomu alaykum. 6 yoshli o'quvchim bor. Mix formularga kelgan. Qog'ozda misol ishlash zerikarli bo'lib qoldi unga. Trenajyorda ham faqat o'zi bo'lsa yaxshi ishlaydi. Nima qilsam bo'ladi? Zehni yaxshi. Bir o'rgangan narsasini bitta darsda xayolda ham ishlay oladi. Xo'p. Xo'p, bu yerda nima qilish kerak? Muammo nima bu yerda? Yaxshi ishlar ekan, mix bo'la yaxshi ishlar ekan. Qo'shimcha narsa so'rash. Ha? Qo'shimcha narsa so'rash. Qo'shimcha masalan nima qilmoq, shuna qildirmoqchi ekanlar. Trenajyorda o'zi ishlasa yaxshi ishlaydi deyaptilar. Demak, jamoada bu bilan hali musobaqa qo'yishimiz kerakda, jamoada. Jamoaviy. Qog'ozda jamoaviy masalan kim tez ishlaydi, masalan kim ko'p ishlaydi. Agar yuqorida aytib o'tdik, agar guruhdoshlar ichida bunga teng keladigan bo'lmasa, marhamat, albatta ko'p chiqish kerak. Buni vaqti kelibdi. Chunki katta jamoada ishlab ko'rgan vaqtda o'zini biladi. Demak, keyin boshqacha hali stereotipda aniq qilib qo'ya boshlaydi o'z oldiga. Ustoz, iloji bo'lsa shu audio zapis kanalga tashlab bering. Oldindan rahmat. Xo'p, albatta harakat qilamiz, aytamiz moderatorimizga. Ko'proq ayolda ishlash uchun qanday yo'l tutsa bo'ladi? Ko'proq mashq qilamiz ayolda ishlash uchun. O'sha hamma aytilgan mashqlar, asosiy qo'shimcha mashqlar hammasini ko'proq shug'ullantiramiz. Xo'p, savol bor ekan. Savolim bor edi. 5 yoshli o'quvchim juda tez zerikib qolyapti. Har xil o'yin o'ynasak ham shunda ham bo'lmayapti. Nima qilsam bo'ladi? Lekin menga ovozlaringiz kelmayapti-da, javobni qanday eshitsam bo'ladi? Bunga Almardon ustoz marhamat javob berishlari mumkin. Javoblarimiz yozib qolinadi. O'shanda eshitsangiz bo'ladi, endi yozib bo'lmasa bo'lmaydi. Xo'p, kichkina to'ylar zerik qolayotgan bo'lsa, ya'ni ularga uddalab bo'lmaydigan mashq deb tursangiz bo'ladi, challenge bo'ladi. Endi har doim o'yin ishlayverishadi, lekin misol uchun uddalay olmagan o'yiniga yana qiziqishi boshlanadi. Qanaqa qilib buni uddalasam bo'lar ekan? Misol uchun qo'llaridan yoki tennis kopda ko'rib, nima? Stol tennis, o'sha stol tennisida koptokni urib, 10 metrga borib, 10 metrga qaytish. Misol uchun kichkina bolalar ham, katta bolalar ham, kattalar ham buni eplay olishmaydi. Misol uchun eplay olmaydigan mashqlarni bering, agar juda zerikib ketayotgan bo'lsa. Chunki zerikyaptimi, oson o'yin beryapsiz, oson tashkil qilyapsiz, shuning uchun zerikkan bo'lishi mumkin. Bitta plus. Ya'ni birinchisi, shunaqa.
ba'zida eplolmaydigan mashg'ulot qilsangiz ham o'zlarini qiziqishini o'ttiradi. Keyin o'sha jamoa bilan o'yin qiling. Misol uchun hammasi ham zerikmasa kerak, ma'lum bir qismi zerikishi mumkin, qolganlari esa o'sha tomonda bo'lishi mumkin. Jamoaviy o'yin qiling. Muhammad, sizda bir anuviz ham bor edi. Bilmaydi. Mana bunaqa ramka bo'ladi, ramkani ustidan to'g'ri borib qaytish bor edi-ku. Sizdan? Qaysi aziz eslolmayapman. Ha, tasvirda ishlayotgan paytda bunday ramka qo'yiladi, kichkina ramka, o'shani ustidan yurib hisoblab qaytish. Esizlikka emasmidi? Esizda yo'qmi? Yo'q, eslolmadim. Ha, bo'ldi. To'g'risi. Shunaqa, ya'ni qiziqarli bo'ladigan, endi ozroq qarib turasiz, ya'ni uddalay olmaydigan o'yinlarni berib tursangiz qiziqarli bo'lishadi. Yani. O'sha ramkani ustidan yurish ham ozgina qiyin bo'ladi-da. Lekin kichikroq ramka qilib yesangiz ham o'shani ustidan yurish ham ularga qanaqadir mashq. Ha, anaqa mantiqni aytyapsiz, dorini aytyapsiz. Ha, esladingizmi? Dori ustida mashq. Ha, dori Ha, ustida esladim. o'sha. Menga Ha, shunisi yoqadi. bu biz buni o'quvchi bilan qilardi. Hali hali nima deydi, rekadan, oddiy rekadan tayyorlangan anaqa uzun reka bo'ladi, 3-4 metrlik sinf xonasiga qo'yiladi. O'quvchilar shu anaqa ustida, dori ustida yurishlar kerak. Endi yurish o'zi masalan bola uchun qanaqadir qiyin tuyuladi, lekin yurib turib misol ishlash kerak. Masalan misol aytib turiladi, shuni ishlash kerak. Bu haqiqatdan o'quvchiga zavq bag'ishlaydi. O'sha usul menga juda yoqyapti. Zo'r narsa. Albatta ham diqqat tushirmadi hali. Shunday. Demak shu 5 yoshli o'quvchi zerikib qolayotgan bo'lsa, o'yinlarni mana shunaqangi yangi anaqalarni nima deydi, jamoa bilan o'ynaladigan o'yinlarni qilishimiz kerak. Keyin ja zerikib qoladigan bo'lsa, yana bitta tomoni nima deydi, faqat fokusimizni shu bolaga qaratmasligimiz ham kerak. Ko'p qaratib kirsak ham darsni o'zini zerikarli qilib yuborgan bo'lamizda, chunki biz hamma o'yinni aynan shu o'quvchini kayfiyatiga qarab hali so'zlayotgan bo'lamiz. Bu ozgina guruhni o'zi anaqasi tushib ketishiga olib keladi. Xo'p, Jahongir Bannayevdan savol kelibdi. Dars o'tganda bolalarga qattiq qo'l bo'lish kerakmi yoki yumshoqroq? Muhammad Hussein ustoz, Alimardon ustozimizga ham sal imkon bersangiz, ular ham ozgina tayyorgarlik ko'rishgan edi, agar yo'q demasangiz. Bemalol, bemalol. Ko'p savollarga javob ko'tamiz, doimiy turamiz. Qayerda qoldiz? Jahongir Bannayevda qoldiz, adashmasam Muhammad. Dars o'tganda bolalarga qattiq qo'l bo'lish Shunday, shunday. kerakmi yoki yumshoqroq dars o'tish kerakmi? Bu birinchi o'rinda auditoriyaga qaraysiz. Misol uchun juda yaxshi bolalar bo'lsa, ularga qattiq qo'l qilishingiz ham o'z shart emas. Gapga kiradigan ajoyib bolalar bo'lsa, misol uchun ularni bo'g'ib qo'ygan bo'lishingiz ham mumkin. Yo'q, normal holatda ham sal sho'xroq yoki chaqqonroq bolalar bo'lsa, ularga albatta qattiq qo'lingiz yaxshi bo'ladi. Birinchi o'rinda o'sha auditoriyani baholasangiz eng yaxshi yo'l topgan bo'lasiz. Ya'ni ularni ko'rmasdan turib hozir man sizga qattiqqo'llik qiling faqat desam, balki ular yaxshi, shunchaki gapga kiradigan, ajoyib, o'zlari bilib ish qiladigan bolalar bo'lib qolsa, ular qo'rqib qolishi mumkin. Eng birinchi o'rinda guruhingizni qanaqa faoliyatdaligini bilib oling, ya'ni qanday tempdaligini, o'sha tempga qarab iloji boricha ikkalasini ham borsangiz bo'ladi. Endi o'zimni taktikam ko'proq yumshoqroq, ya'ni sizlab chiroyli qilib tushuntirishlar, lekin qattiqqo'llik ham ba'zida kerak. Keyin va'da berdingizmi? Albatta bajarishingiz shart. Ular juda yaxshi ishlab qolishadi. O'sha joyi ham, ya'ni o'sha joyga ham qattiq turishingiz kerak. Yuqorida ham xolis aytdi. Misol uchun quloqni cho'zib qo'yaman dedingizmi? Demak, buni albatta qachondir qilishingiz kerak. Xo'p. Menimcha javob bera oldim degan umiddaman. Keyin Abrorbek, ustoz malakasini oshirish uchun onlayn dars qo'yiladimi? Qanday ustozni, misol uchun bizda o'qiganmi yoki o'zlari boshqa joyda o'qiganmi? Misol uchun o'zimizda albatta mana shunaqa chatlar, o'zimizda onlayn mahorat darslarimiz ham bor, yopiq kanalda bo'ladi, ya'ni yopiq gruppada bo'ladi, o'zimiz ustozlar qatnashadi hammasi. O'sha yerda yana xuddi shunaqa ovozli chat qilib, video chat qilib bemalol savollarga javob olishadi. Ya'ni bizda bor.
Hop. Keyingi ustozimning javoblari ekan. Zilola Sulaymonovaning javoblari. Savollar. Mental arifmetika darsi aniq bir rejasi yoki plani bormi? Yoshiga qarab. Mental arifmetikada aslida misol uchun bor plan bo'ladi albatta. Lekin eng yaxshisi plan bu o'zingiz, ya'ni bolaning salohiyati qanchalik darajadaligini ko'rganingizdan keyin planni davom ettirsangiz bo'ladi. Misol uchun hozir sizga rejalarni ketma-ket tashlab berish bilan siz unga qarab qolsangiz, balki bo'ldi uni salohiyatiga hali yetmagandir. Misol uchun darslar ketma-ketligi bor, lekin qachon o'tilishi bu sizni kichkintoylaringizni bilish chegarasiga qarab aniqlanadi. Misol uchun kichik do'st bugun bir ishladingizmi, ertaga kichik do'st ikki mavzu qo'yilgan. Balki hali ular birini tushunmagandir. Ikkini o'tib ketishingiz bu rejadan rejaga amal qilish, lekin bolalar salohiyatiga qaramaslik bo'lib qolishi mumkin. Shuning uchun eng yaxshi reja bu birinchi o'rinda siz, ya'ni bolalarni salohiyatiga qarab dars rejalashtirsangiz bo'ladi. Albatta keyin qo'shimcha tariqasida mentalni o'z rejasini ham ko'rib chiqishingiz foydali holi bo'ladi. Ya'ni yaxshiroq. Menimcha bular uchun berdik. Keyingi ustozlarimiz savollari. Assalomu alaykum. Savolim bor edi. Xo'p, bir xonali sonlardan qancha vaqtda ikki xonali sonlarga o'tsam bo'ladi? Oldindan rahmat. Eng yaxshi javob bir xonali sonlarni tasavvurda misol ishlash olyaptimi? Demak, ikki xonalikka bemalol o'tsangiz bo'ladi. Ya'ni abaksda birinchi o'rinda ishlab bo'ldingizmi? Albatta uni tasavvurga o'tkazsangiz yaxshiroq. Ko'plar bir xonalikda o'tib, ikki xonalikka abaksda sразу o'tib ketib qolishadi. Iloji boricha nima ishlayotgan bo'lsangiz, o'shani tasavvurga chiqarishingizni maslahat bergan bo'lardim. Ya'ni hozir bir oydan ikki oygacha yoki ikki haftani o'zida o'ting desam, balki bo'ldir unga tayyor bo'lmasligi mumkin. Savollarga javobni ovozli xabar orqali qoldirsangiz juda yaxshi bo'ladi. To'liq ishlayapman. Albatta, bizda ovozlarimiz albatta yozib qo'yiladi. Guruhga adashmasam tashlansa kerak. Muhammad Hussein tashlanadi menimcha. Administrator bilan gaplashamiz. Xo'p, bularga javob berdik. Mavzudan tashqari savol Qo'qonga qachon kelasizlar? Ochiq darsni juda zo'r o'tdingiz, rahmat. Muhammad Hussein, bu sizga bo'lsa kerak adashmasam. Xo'p, xudo xohlasa hali tashkillashtiriladi. Shu atrofda o'tiladi. Ya'ni kanalni kuzatib boring. Kanalda albatta qayerga borishimiz va qachon borishimizni ham tashlab boramiz. O'sha yerda batafsil bila olasiz. Xo'p. Keyingi savol bog'chada bolalar misolni javobini biladi, abakusda ishlaydi, lekin yozishmaydi. Uyda ham bajarishmaydi, dars davomida ham kamroq ishlayapti. Ularga kamroq berganimiz to'g'rimi? Misolni javobini biladi, abakusda ishlaydi, lekin yozishmaydi. Demak, yozish mashqlarini qilganingiz yaxshiroq. Aynan daftarga emas, doskaga yozdirsangiz juda yaxshi bo'lishini, bo'lib eng yaxshi ko'radigan joyi bu doska bilan marka. Ya'ni ularni qiziqishini orttirib olasiz, keyin o'sha javoblarni endi doskaga emas, har bir o'zimizning daftarimizga o'zgartirib tashlaysiz. Ularga ham yaxshiroq bo'lishadi, zerikishmaydi. Xo'p. ZPR tashxisi o'quvchim bor. Juda yaxshi tarqoq. Qanday diqqatni jamlovchi mashqlarni bajartirsam bo'ladi? Javob uchun rahmat. To'g'risi ZPRni men bilmas ekanman. Yoki bu meditsinskiy atama bo'lishi mumkin. Muhammad Hussein, balki siz bilarsiz. Albatta. ZPR bu zaddirshka psixologiy anaqa razviti deydi, ya'ni psixologik o'sha rivojlanishda ortda qolish tashxisi qo'yilgan ekan o'quvchiga. Bunday o'quvchilarda diqqat tarqoq bo'ladi yoki bo'lmasa bunday o'quvchilarda umuman mana shu psixik anaqasi rivojlanish ortda, ya'ni yoshga nisbatan aqliy rivojlanishi yoki dunyo qarashlarida ozgina nima bo'ladi, ortda qolish holatlari kuzatiladi. Endi buni hozir hal qilish uchun ya'ni korreksiya o'tkazish kerak bo'ladi. Korreksiya o'tkazish uchun bunga kerak bo'ladi o'sha bolalar psixolog kerak bo'ladi, nevrologlar kerak bo'ladi yoki pediatr.
la kerak bo'lishi mumkin, yoki logopedlar, psixoterapevt, psixiatrlar kerak bo'ladi. Buni oldini olish uchun shu asosiysi qanaqa qilish kerak. Nima deydi? Korreksiya o'tkazish kerak. Uy sharoitida yoki oddiy masalan maktab sharoitida biz qiladigan ishimiz ko'proq nima deydi? Tabiat bilan bog'lashimiz kerak o'quvchini, ya'ni u atrof muhitni o'zi ko'rishi, his qilishi, tushunishi kerak bo'ladi. Keyin turli xil anaqa nima deydi? Korreksion mashqlar, mana oddiy grafik diktantlar ishlatishimiz, shulta jadvallarda ishlatishimiz, qanaqadir anaqa bo'yash mashqlari bo'ladi-yu. Mana shu mashqlar qildirishimiz mumkin. Asosan shu biz qiladigan ishlarimiz mashqlardan iborat yoki qanaqadir ko'p to'pli mashqlar qildirishimiz mumkin, harakatli mashqlar qildirishimiz mumkin. Lekin bu bilan aniq nima qilish uchun, yaxshilash uchun albatta mutaxassisni o'zi shug'ullanishi kerak bo'ladi. Biz bir vaqtni o'zida buni ZPRni tashxislab aniq qilishimiz, to есть nima deydi, davolashimiz bu o'qituvchi uchun juda qiyin narsa. Mutaxassis albatta ishlash kerak. Demak, eng yaxshi javob mutaxassis bilan birgalikda ish olib borsangiz yaxshi bo'ladi. Albatta. Menimcha, bizning savolimiz ancha qolmadi. Aha, menimcha qolmadi shekilli. Yaxshi. Agar jonli efirda kimning savoli bo'lsa, ma'lumot berishim mumkin, chunki vaqtimiz juda kam qoldi. Marhamat, bir ruxsat berdik gapirmoqchi bo'lganlarga. Muhammad, sen ustoz pro haqida aytib bersangiz bo'ladi. Loyihasi haqida so'rash. Sasayapman. Xo'p, hozir bir daqiqa. Tak ustoz loyihasi haqida ham gapirib o'ting. O'zi aslida bu vaqtda kecha biz jonli efir qiluvdik. Ustoz pro loyihasi haqida qisqacha aytadigan bo'lsam, bu umuman olganda ustozlar uchun, ayniqsa boshlang'ich sinf o'qituvchilari, bog'cha tarbiyachilari, ota-onalar uchun juda ham muhim bo'lgan ma'lumotlarni o'z ichiga olgan, metodikalarni o'z ichiga olgan bo'lgan onlayn dars hisoblanadi. Chunki nima deydi, bunda ham dars o'tishda nimalarga e'tibor qaratish kerakligi, darsda qanaqa muammolar yuzaga kelish mumkinligi to'g'risida ma'lumotlar beriladi va yana bunda yana nima deydi, ko'proq o'yinlar, mashqlarga e'tibor qaratiladi. Tris pedagogikasi metodikalari aytib o'tiladi, tanqidiy fikrlash bo'yicha fikrlar aytib o'tiladi. Asosan shular. Menimcha yana savol bor ekan. Assalomu alaykum. Yangi o'quvchilar bilan trenajyorda qachon o'tsak bo'ladi? Demak, tasavvurga demoqchi, adashmasam. Trenajyordan o'tishdan avval o'z og'zaki savol aytib turing. Chunki ular tasavvurga avval o'ta olish kerak, undan keyin trenajyorga o'tgan ma'qul bo'ladi. Chunki trenajyorda sekin, ya'ni tez aytib bo'lishi mumkin. Agar ligrovkasini juda yaxshi olsangiz, astrokasini bemalol qilishingiz mumkin. Iloji boricha avval abaksda qanday ishlashini bilib olishingiz kerak. Chunki tasavvurga o'tishda eng birinchi omil bu abaks bo'ladi. Abaksda qanchaki birinchi o'rinda shuni olgandan keyingina bemalol mental karta, undan keyin trenajyor yoki tasavvurdan ya'ni bolalarni birdan o'tkazmaysiz, etap-etap, ketma-ketlikda o'tkazsangiz yaxshiroq. Assalomu alaykum, men bog'cha bolachalarga dars o'taman. Ularcha boshqa bo'lmaydi ham. Negadir ular mental darsni sol ishlashga juda zerikib qolishyapti. Faqat o'yin, rasm, bo'yash bilan chegaralanib qolyapmiz. Qanday qilib ishlashni o'zgartirsam bo'ladi? Ular bilan avval eng anosi nima? Raqamlar bilan do'st bo'lib olish kerak. Masalan,
hamma qaysidir raqamni albatta yaxshi ko'radi. Kattaroq raqam chiqarsangiz ham bo'ladi yoki har bir jarlanga kichkinadan abaks toshlarni chiqarsangiz ham bo'ladi. Eng yaxshi yechim o'sha rasm bo'yashlardan foydalanib ularga qiziqtirsangiz bo'ladi. Misol uchun bir qanaqa yoziladi, ikki qanaqa bo'ladi, abaksda qanday bo'ladi, abaksda tosh qanaqa bo'ladi. Mayli bo'yasini chizsin, faqat o'sha abaks toshlari sonlari bilan o'rgansa yaxshiroq bo'ladi. Plus ularni o'rgangandan keyin o'shalarga qo'shimcha tariqasida, misol uchun bugun yettini bo'yadikmi, o'sha yettini abaksda ko'taramiz yoki abaksda hosil qilamiz deb aytsangiz, plus ya'ni ular ham chizishgan bo'ladi, xursand bo'lib, ham sizni sonlaringizni ya'ni abaks toshlariga ham bu yoqqa kelib o'ynashadi. Assalomu alaykum. Biz darsimizda interaktiv doska ishlatish muhim. Bu trenajyor qayerdan ko'chirsa bo'ladi, nomini aytsangiz yoki so'zingiz. Misol uchun t.mentalniy arifmetika klub degan sayt bor. Bemalol o'sha yerga kirib, настройкаlarni to'g'irlab, bemalol trenajyor mashqdan foydalansangiz bo'ladi. t.mentalniy_arifmetika.klub degan. Internetga yozsangiz, bitta chiqarib beradi. Vaqtimiz qayerda Muhammad Hussein? Xullas, nihoyasiga biz yetdi, chunki bir yarim soat bo'ldi biz ovoz chatimizni boshlaganimizga. Agar dars tugadi, agar oxirgi savolim bo'lsa, menga javob bera olamiz. Xo'p, men tanli arifmetikaga qanday qilib qiziqtirsam bo'ladi? O'g'lim 5 yoshda o'g'lim bor. Qatnashayotgan bo'lsa, anaqasi. O'zi qatnashyaptimi? Yo'q, agar qatnashayotgan bo'lsa, demak, harakat qilish kerak qiziqtirish uchun, ya'ni qiziqishini topish kerak. Agar qatnashmayotgan bo'lsa, avval qatnashtirib ko'rishimiz kerak. Demak, savollarga javob berdik degan umiddamiz. Muhammad Hussein. Albatta, savollarga javob berib o'tdik. Qolgan savollar bo'lsa, yana keyin bo'lmasa, mana shu izohlarda qoldirishingiz mumkin, biz yoki biz o'zimiz bilan bog'lanishingiz mumkin. Albatta, javob berishga harakat qilamiz. Alloh xodir qilgancha. Xo'p, bo'lmasa biz ishtirok etgan ishtirokchilar uchun va bizni kuzatgan uchun tashakkur bildiramiz. Barchaga rahmat. Keyingi o'z chatlarimizda ko'rishguncha deb qolamiz. Hop. Bu masalada chatimizni yakunlaymiz. Xayr. Sog'lom bo'linglar.